Bismillahirrahmanirrahim. Hidayet yolu juda qadrli bir yol. Bu yolunu topishlik uchun Alloh taoloning fazli marhamati bo'lmasa bo'lmaydi. Alloh o'zini fazli bilan, marhamati bilan nasib qilsagina hidoyat yo'lini topadi inson o'g'li. Lekin bu yo'l hamma vaqt ham shavq, zavq, ya'ni rohat, farog'at yo'li bo'lavermaydi. Ba'zan balki ko'pchilik holatlarda mehnat, mashaqqat va yana ba'zida esa turli tuman imtihonlar, musibatlar bilan sinaladigan, imtihon qilinadigan yo'l bo'ladi. Tarixga nazar soladigan bo'lsak, hamma vaqt hidoyat yo'lini tutganlar zalolat yo'lini tutganlardan ko'ra oz bo'lishgan. Alloh azza va jalla hidoyat yo'lini tutgan insonlar bu mashaqqatlik, bu imtihonlik bo'lgan yo'lda zerikib, tolib, charchab qolmasliklari uchun ularga ajoyib bir eslatmani aytadi. U nima desangiz, Niso surasini 69. oyatida Alloh aytadiki: "Omen yuti'illah var rasul." Kimda kim Allohga va uni rasuliga itoat qiladigan bo'lsa, "Faulaika ma'allazina an'ama Allohu alayhim." Ular Alloh ne'matiga sazovor bo'lgan insonlar bilan birga bo'ladilar. Minan nabiyyin was-siddiqin. Payg'ambarlar, sodiqlar, ash-shuhada'i was-solihin. Shahidlar va solihlar. Wa hasuna ulaika rafiqa. Ular muncha ham go'zal sheriklar, muncha ham go'zal yo'ldagi yo'ldoshlar deydi Alloh. Ya'ni inson bir yo'l yurar ekan, bu yo'lda unga hamrohlik qilayotgan, uni oldida ketib borayotgan, uni orqasidan ergashib kelayotganlarni kimlar ekanligini bilishligi bu yo'lni mashaqqatini unuttiradi. Bu yo'lni qiyinchiliklarini, bu yo'lni og'irliklarini yengil qilib qo'yadi. Chunki sizi oldingizda payg'ambarlar ketib boryapti ekan. Sizi oldingizda solihlar, shahidlar, siddiq bo'lgan zotlar ketib boryapti ekan. Siz ergashgan yo'l yo'lboshchilari mana shunaqangi ulug' zotlar ekan. Siz ularga qarang, ularning orqasidan yuring va bu yo'lni mashaqqatini his qilmaysiz inshaalloh. Hamma vaqt shunday. Yo'l har qancha uzun bo'lsin, yoningizdagi yo'ldoshingiz kimligiga bog'liq bo'ladi bu yo'lni qanday o'tishligi. Alloh sizu bizlarni ana shundoq zotlar, nabiylar, siddiqlar, solihlar, shahidlar orqasidan yurgan zotlardan bo'lishligimizni nasib aylasin. Salafis solihin, solih ajdodlarimizdan birilari marhamat qilib aytadilarki: "Alayka bi tariqil haqq va la tastawhish li qillati salikin." Haq yo'lini lozim tuting. Bu yo'lni yo'lovchilarini oz ekanligidan aslo qo'rqmang. Yo'lovchilarni ozligi, bu yo'lda yurib borayotganlarni ozligi sizni o'ylantirib qo'ymasin aslo va aslo. Ayni vaqtda zalolat yo'lidan uzoq bo'ling. Va bu yo'lni yo'lovchilari ko'p ekanligi sizni aldab qo'ymasin dedilar. Hayot o'zi shunaqa azizlar. Qaysi ishda, qaysi sohada, qaysi yo'nalishda va yoki qaysi fikrda odamlarning ko'pligiga qarab agar siz baho beradigan bo'lsangiz, haqni botildan ergashuvchilarini ko'p yoki kam ekanligiga qarab ajratib borishlikka harakat qiladigan bo'lsangiz, aslo va aslo haqni topa olmaysiz. Haqni taniganingizdan keyin haq egalarini ham tanib olasiz. Haq egalarini tanishlik uchun avvalambor haqni o'zini tanishligimiz kerak bo'ladi azizlar. Salafus solihin,
salih ajdodlarimizdan birilari marhamat qilib aytadilarki, "Alayka bi tariqil haqq va la tastawhish li qillati salikiha." Haq yo'lini mahkam tuting. Bu yo'lni yo'lovchilarini ozligi bilan aslo ikkilanmang, o'ylanmang. Zalolat yo'lidan esa uzoq bo'ling, hazar qiling bu yo'ldan. Bu yo'lni yo'lovchilarini ko'pligi ham sizni aldab qo'ymasin. Aqlli inson bu hayotda o'lchov birligi sifatida insonlarni, ya'ni ergashuvchi insonlarni kamligi yoki ko'pligiga qarab o'lchamasligi kerak bo'ladi. Haqni bilgan odam ana undan keyin haq ahlini taniy boshlaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qilgan hadis-i shariflardan birida aytadilarki, "Meni ummatim zalolatda jamlanmaydi." To'g'ri. Ummati Muhammad, oxir zamon ummati zalolatga batamom butkullay ketib qolmaydi. Lekin ammo hamma vaqt haq egalari, haqiqiy Muhammadga ummat bo'lganlar boshqalarga nisbatan solishtirgan mahalingizda ozchilik, kamchilikni tashkil qilar ekanlar va bu haqiqatni siz bilan biz bugungi kunda tirik guvohlarimiz. Shunday emasmi? Demak azizlar, yurayotgan yo'limizni kimlar bilan yurayotganimiz, bu yo'ldan bizdan oldin kimlar yurib o'tgan, bizdan keyin bu yo'lda yana kimlar yuradi, muhimi mana shunda. Biz o'zimizni yaxshi taniylik, o'zimizdan avval o'tgan ajdodlarimizni yaxshi taniylikki, yo'limizni shunda inshaalloh yo'qotmaymiz, yo'limizni yaxshi tanib olgan bo'lamiz inshaalloh.